Assalomu alaykum. Uh, klient. Assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? Yaxshi kelib oldingizmi? Rahmat, rahmat. Nima xizmat? Xizmat. Bilaman. Telefoningiz A55. Yo'q, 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 iPhone, iPhone. iPhone'ga чехол istab kelgansiz. Hop. Men чехол emas. Bildim, bildim, bildim. Sizga atir kerak. Точно bilaman. Chanel 5. Hozir Chanel 5 olib beraman. Hozir. Yo'q, yo'q, shoshilyapsiz aka. Men hozir o'zim To'xtang, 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 to'xtang. Aka, sizni sezdim. Bo'ldi. Bilmaganimga qarang, shuncha paytdan beri. Sizga kolonka kerak. Hech payt bitis bitis qilib eshitib yotasiz. Zo'r bo'ladi, zo'r bo'ladi. Ha? Aka, kolonka emas. Sizga наушник bor. Bilaman, bilaman. Siz aytmang. Hozir topaman, topaman, topaman. Somsa olib kelib beraymi, ha? Somsa olib kelib beraymi? Buqa qochirib beraymi? Bedapresso beraymi? Nima qilsam narsa olib chiqib ketasiz. Bir oydan beri savdo qilmayapman. Qo'y varing e. Men uni nari do'kon ko'chib qo'shdingizmi, aka? Menda ham savdo yo'q, o'tirib 2 oydan beri. Tanishgani chiqdim siz bilan, e. Odam podam emas ekansiz. E, shunaqa demaysan axir. 2 soat vaqtim olding. Bilet. Una mattina mi sono svegliato.